Bola tarbiyasi oson ish emas. Yozma! Ayniqsa hozirgi zamon bolalari asabingizni shunaqangi charchatishadiki. Ularga baqirib va hatto urib yuborganingizni ham sezmay qolasiz. Ha, men sizni tushunaman, deyishimni kutayapsizmi? Yo'q, aslo unday demayman. Balki qo'limga tushgan yangi bir kitobdan sizga misralar o'qib beraman. Farzand onasi tomonidan xo'rlangan, kamsitilgan, kaltaklangan, ezilgan bo'lsa, bu bola ongiga kelgusida seni kuch bilan ezadigan hammaga bo'yin eg degan fikrni singdirib qo'yadi. Qo'rqinchli, farzandimiz yaxshi inson bo'lsin deya uni tarbiyalamoqchi bo'lib baqiramiz. Ammo ertaga o'zgalarga tobe bo'lib yashaydigan, uni ezadiganlar oldida bo'yin egadigan insonga aylantirib qo'yamiz. Baqirmaydigan ona bo'lish mumkinmi? Albatta mumkin. Siz ham bunday onaga aylana olasiz. Qanday qilib degan savolga javobni bo'lsa, Hadicha Kubro Tongarning Baqirmaydigan onalar kitobidan topasiz.